Үткөн Сымбат палбан Заңгердин болгон. Bir o'zim mening qiyinsin qiyin. Баракалла, ылдыйкы мэррадан жогорку мэррага алып келген балбан Ош областы, Кара-Суу району, Папан айыл өкмөтүнөн чыккан балбан Бабыш Султанбеков. Астындагы минген ат Бабыш. Кайраттын Император деген аты. Кайраттын Император деген аты менен Бабыш, бир кочкор, бир минген ат. Нурбек Север деген. Север деген. Совхоздон Нурбек агабыздын Север деген аты менен Сыймык. По кличке Күрөң аюу. Молодец, кубалым. Сыймыктан башкасы жылдыр. Чогултуп ушу жерде буюртаса, Аллах буюртаса, Алла Таала дайыма кабыл кылсын экен. Тапкан туткан арасында жакшылык иштерге буйруп. Амин, Аллаху акбар. Чыккычайын. Болду, тийбегиле, эсеп дебей эле койду. Чыда, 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 карага. Кудай берди. Карага. Кудай берди. Карага ыргытып берген. Максат келип Жерине кызмат кылган улардан болсун, а тоюңуз жакшы өтүп, ар бир болгон үйүнө эсен аман жетип алсын. Рахмат. Бир кочкор. Кел, Садык. Ушунча элди чогултуп, өз улак бериш кыйын. Ушунча элдин башын бекиткен сизден Алла ыраазы болгон болсун. Өмүрүңүздү узун кылсын Кудайым, балдарыңыздын. Болот. Демиңизге дем болот ар дайым. Дуа кылыңыз Сымбаттын ордуна өзүңүз, Мамат Касым ага. Болбойт, сунун баарын жерге чачты. Кабанзайчыны. Кабанзайдыр. Жылкы бир пай. Секинде, секинде тол, секинде тол. Болду, келер. Тосма эч кимге. Жылкы баласы жылас бир тай. Эле ой. Не болду? Болду. Эсеп эмес болсо эсеп эмес. Чыгар КамАЗга. Зам нараван келди, эсеп эмес. Болду. Эсеп эмес, залга чыккандан ашты. Э, Замир ака! Э, Замир ака! Сол. Э, алам. Э, эсеп эмес дегенде кимдер чыгып кетип атасың? Судьялар алып кел маны. Токтойдун акыры чыгарып койсоң КамАЗга. Сары карточка аласың азыр экенем. Алып кел, мына кимдер жүрөт улак, алып кел. Чүнө. Бери кайда? Ой, айланай. Чыгар буяка. Чыгар, чыгарып кой. Халка кылып бериңиздер, табалап чийин кылып бериңиздер. Ортодогу судьялар. Удар болду. Эрең Заңгерден кийин болгон. Ортодо туруп кийин тааныгандар айтабыз. Актилек. О, туруп мадалашканча кийин ортодо жетишпей турган. Кудайберди палбанга эч ким чыкпады. Кудай эч ким жок. Мынанын Заңгердин палбан аты менен айтыңыздар, ноокатты палбандарга чыгыңыздар эми. Жашыраак палбандар барбы? Чыгыңыз. Иса болсун. Кудайбердинин укасы. Кудайбердинин иниси Айтулуу Мамат Касымованын уулу Сымбат балбан чыкты. Талгат балбан менен Сымбат балбан. Аттары дагы окшош, өздөрү дагы окшош. Балбан чок карбаган баатыр болду. Чоң аталар тарбиялаган сени мени. Эгишпей. Тар, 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 тар! Азыр общий тойго дуа кылабыз. Макан бол, макан болу. Кыргыздын балбан билек күчтүү жигиттери. Балбан билектер. Жүрөгү таза март инсандар чогулган мына бул жыйынга. Эсин төккөн мамлекетте мындай тойлор. Кудайбердиники Сымбат палбан. Лангердин палбаны. Bir o'zim менен кыйынсын, кыйындар өткөн уруусун. Сан жеткис болгон жылдыздай Санжыраң менен улуусун. Мына Санжыралуу элдин уулу. Тарыхы бай. Жуптун. Биринчи жупка Кудайберди чыктыбы, ким чыккан точный? Кудайбердиге теңдеши жок болгон. Батыны билегине бир балбан чыга албады. Малакей бир туугандар. Нагыз балбандын урпактары. Кымбат менен Сымбат. Эгишбейден өздөрүнүн атамын аты ээлер ала жүрөт. Чүдөгүлө балбандар. Ләңгерлик Талгат Эгишбек барбы жокпу? Жок. Болот. Демиңизге дем болот ар дайым. Дуа кылыңыз Сымбаттын ордуна өзүңүз, Мамат Касым ага. Сен дуа кыл. Сиз дуа кылыңыз. Баланын ордуна. Атада, ата баладан өтө албайт. Ассалому алейкум, урматтуу палбандар, аксакалдар, меймандар, коноктор. Эң биринчи элибизге, жерибизге тынччылык, токчулук, молчулук берсин. Элге кошуп жерге келген момун мусулмандардын баарына, палбандарга, аталарыбызга, абаларыбызга ден соолук берип, ар дайым жакшылык үстүндө отурушуп, курсан болуп кетишин Алла Таала насип кылсын. Ушул абабыз, Каримкул абабыз баласы менен ниет кылып, ушу жакшы бир ой максаттары бар экен. Алла Таала бүгүнкүгө буйруган экен. Мына баардыгыңыздар келип тамаша кылып атасыздар. Ушул абаларыбыздын үй бүлөсүнө чын ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыттарды каалайбыз. Балдар, кыздары ыймандуу болсун, инсаптуу болсун, илимдүү болсун, билимдүү болсун, ата энеге мээримдүү болсун. Ошолордун жакшылыгын эжебиз менен бирге төрдө отуруп жакшылыктарын көрүшүн насип кылсын. Куру дооматтан, бөйдө кырсыктан, бейажан өлүмдөрдөн, суук көздөрдөн Алла Таала алыс кылып сактасын. Баардыгыңыздарга оомат тилеп, курсанчылык менен үйлөрүңүзгө кайтышты Алла Таала насип кылсын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар я рахматика рахимин. Амин. Аллаху акбар. Жерибизде гана урматтуу алыс жууктан келген меймандар. Кечеден бери бир жакшы тойдун башында болуп, Кудайга шүгүр, мынакей Каримкул абабыздын үй бүлөсү, той башчысы. Бисмиллахиррахманиррахим. Биринчиден Карчылык болот. Ортодогу калыстар. Жогорку калыс. Назар ака. Жогорудагыбыз бир тай. Тайды ылдыйкы мәрреге жеткирерсиң бир кочкор. Мына ушинтип эки сору коелу. Жогорку мәрреге мынау суу себилген ылайык алып келип урасың, балбан. Таза жерге урасың. Чүнө. Эки үч мәрре кылайлык мына ушундай чагытымдары, бир мәрре кылайлык балбандарды бир чарчатып. Чүнө. Замансам чүнө, чүнө балбан, чүнө. Az kaldın balvan, az kaldın. Чүнө. Ур жерге, балбан. Ур. Ур жерге. Эсен. Ташла. Азыр бияка алып келесиз. Турба кылмашабыз. Жаныш, жаныш. Аякта, кайрадай. Баракелде, баракелде. Мынакей бүгүнкү экинчи күнкү чоң жыйындын биринчи соруну. Жылкы баласы Жылаз. Бир тайга сору салган палбан. Ош областы, Ноокат району, Зулпуев айыл өкмөтү. Жаныш балбан. Жаныш балбандын астындагы минген ат. Кайрат. Кайрат агабыздын өзү баккан, өзү таптаган Жан деген ат менен Жаныш. Жылкы баласы Жылаз, кел бир дуа кылып кал. Кыздарыңыз элге динге кызмат кылыңыздар да Тез оймаса. Баракелде, баракелде, Жаныш балбан, аман бол, Жаныш балбан. Кайрат агабыздын уулу Жаныш балбан. Астындагы минген ат Кайрат агабыз баккан, таптаган. Менен таанышкан меңизген Жайда балдар, ылдыйкылар эмес, трибуна кайда? Тарбан албашат. Трибунага. Трибунага. Тоспа, балда, тоспа. Жам кое береми. Мына өргө карап, дөңгө карап, 15 метр, 20 метр калганда балды токтоп бир тууганым эми. Тоспа, айланайын. 18 ашырып, балдарын ашырып алсын. О сайда жүрөт экен эле. Алдында аттар буругуп чыкса, туманда эч нерсени көрбөйсүң. Мен өзүмдү коюп көрө чапалгандарды алып кел балга, дайыр. Бере кайда? Садык. Чүнө. Чыгары. Чыгар, чыгарып койгула. Улакты чыгары. Болду эми, кайт калган. Чыгар. Болду. Түшөбүз, балбандары. Ылдыйга түшүңүздөр кичине. Ылдыйга түшөбүз, токто. Ылдыйга түшөбүз. Э, улак кетти, ылдыга кеткиле. Ылдыйга мәрреге карарбыз. Экинчи салымы. 10 000 сомго сору салган балбан. Ош областы, Ноокат району, Акшавандан уулу Садык балбан. Астындагы минген ат Садык. Астында. Ноокатта машина өткөнүн Бурак деген аты менен. Улак кетти. Кубанч ака, судьялар жанына жардам арала. Ал барып жерге урас. Жогорку мәрреге бир кочкор. Кел, Садык. Ушунча элди чогултуп, өз улак бериш кыйын. Ушунча элдин башын бекиткен сизден Алла ыраазы болгон болсун. Өмүрүңүз узун болсун, Кудайым балдарыңыздын дайыма жакшылыктуу, ийгиликтүү күндөрүн көрүңүз. Акыка, не тилесең, ойлогон максатыңа жет. Дайыма жакшылыктын үстүндө жүздөрүң жарык болсун. Балдарың дагы, өзүңөн дагы жакшы Кыргызстанга таанылган улуу балдардан болсун, Аллах насип кылсын. Баракелде, баракелде, Садык балбан, аман бол, Садык балбан. Бүгүнкү аламан улак жыйынын экинчи соруну 10 000 сомго сору салган балбан. Көкбелден чыккан балбан. Азим, даяр болуп турабыз, Иркутский. Кач, кач эми. Трибунага айдайсың, балбан. Трибуна, трибуна кайда? Азим, Иркутский, трибунага келип коебуз. Трибунага айдайсың, балбан. Атты башы бери буруп кой. Азим Иркутский берейди. Болду, токтот, келсе. Болду, токтот, калганы калабыз. Стоп. Эсеп. Болду, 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 эсеп. Токтот. Токтот. Токтот, эй, тоспа. Мына КамАЗга чыгайын деп аткан, эй. Мына КамАЗга келип тосуп аткан балбандарны ортодон калыңыздар. Карагылай. Чыгар, чыгар, чыгар. Бир кочкор, бир серге. Үстүндө Максат Аяш акабыздын атынан 2000 мор. Азим Иркутский, келебиз. Мустафа даяр бар. Азим ака келдиби? Өзү келет. Болду, Максат, кел. Токтот, эй. Стоп. Азим Иркутскийге мен кашка. Ассаламу алейкум, палвандар. Мына жерде формасы бар, формасы жок дагы 10та судья бар. Ушулар эмне десе, кыскасы, полномочия красный бергенге ушулардын дагы акысы бар. Убакты ушундай таза чаба берели, сорундар көп экен. Баарыңыздарга мына сакса жетет. Кыскасы, красный кой, до конца жакшы чабып кетишиңиздерге тилектешпиз. Азамат. Боюңа гана ура. Айда. Жүрө. Атты боюңа уруп. Кой бер, тизгинде айда кел. Жогоруга дагы бир кочкор. Алар ташта. Баракелде, баракелде, ылдыйкы мәрреден жогорку мәрреге алып келген балбан Ош областы, Кара Суу району, Папан айыл өкмөтүнөн чыккан балбан Бабыш Султанбеков. Астындагы минген ат Бабыш. Кайраттын Император деген аты. Кайраттын Император деген аты менен Бабыш, бир кочкор, бир серге, үстүндө мынакей Максат Аяш акабыздын атынан 2000 соруну бар. Бабыш, азаматсың, кел, жигер. Дуа кылайын. Ассаламу алейкум, бир туугандар. Какы, сага Алла ыраазы болсун. Ооба, сиздерге ушундай элди бириктирип, өтө сонун той берип атасыздар. Кечеден бери дуа кылып атат. Алла Таалам дуаларды кабыл кылсын. Аллахым балдарыңдын өмүр рызкысын бере кылсын, э. Амин, Аллах. Кайраттын императору деди. Балбандын колун кармап коеюн. Азамат, Абыш балбандын астындагы минген ат Кайраттын император деген аты менен. Баракелде, Бабыш балбан, аман бол. Кыргыз эли жерине кызмат кылган улардан болсун, а? Тоюңуз жакшы өтүп, ар бир балбан үйүнө эсен аман жетип алсын. Амин. Рахмат, рахмат. Бол эми, качыптыр. Молодец, Элер балбан. Ey, ортодогу калыстар. Ортодогу калыстар. Стоп. Токтобой, калыстар. Калыстар. Калабыз, болду, токто. Эсеп. Калганы кал. Чүдө, чүдө, чүдө барака. Кудай берди. Карага. Кудай берди. Карага ыргытып берген. Максат, келип коесуң трибунага. Кара. Алып барышар жерге орун, жогоруга сорун айтам. Бир жакшы басып алың, кары. Тийбе! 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 Таталакай кылбай тур. Жанына судьялар кеткиле, Актилек. Актилек! Актилек! Кет жанына. Жанына кет. Жанына кет. Району Арбын айылы. Амат Касымовдун уулу Кудай берди бир тай деген бир кочкор деп адашып кетиптир. Кечиресиңер. Эски ноокаттан Сахыпжан досунун көк аты менен Кудай берди, кел, бир дуа кылып. Бир тай. Жогоруга көтөрүлүшү КамАЗга алып келесиң 10 000. Кара, алып барып жерге таза уруп берин. Бүкүлдөп турган жүрөктө дуа кылып эми. Ассаламу алейкум. Ушул жерге келген аксакалдар, меймандар, коноктор. Абабыз, ушул акаларыбыз, укаларыбыз мына той берип атат экен. Алла ыраазы болсун. Ар дайым ден соолук болсун. Кечээ 2 күндөн бери бир жакшы сөздөр, жакшы каалоолор, баталар айтылды. Ошол баталардын баардыгына биз дагы чын жүрөктөн кошулуп кетебиз. Ар дайым ден соолук, үй-бүлөңөр менен түш болсун. Абам мына ушул неберелеринин алдында батаган аксакал болуп, тилиңиз дагы отуруңуз. Азаматсың, баракелде, баракелде, Кудайберди балбан. Бир тайга сорун салды. Астындагы минген ат ноокаттан Сахыпжан досунун көк аты менен. Азаматсыздар, бир туугандар, өйдөгө чыксаңар. Папар. Эр жигит. Ак жол. Аблас кайыңды. Мухаммед Абыт жаңылы. Болду, кел, жок. Кара, мынакей жолдук, жоктобой, азаматсыз. Бар болуңуз. Чүрөйөмү балбан. Трибунага жеткиресиң. 10 000 сом. Руслан балбанын астындагы минген ат Руслан. Хапыз до свидания. Жаңыл оокаттан Абдылхафиздин Далия деген аты менен. Руслан, чүдө. Чүдө. Трибуна кайда? Трибуна кайда, балбан, сорунун аласың. Амин. Ака, ушу ушунча эле чогултуп, ушу жерде бердас ака, Аллах бердас, Алла Таала дайыма кабыл кылсын, ака. Тапкан туккандарыңыз жакшылык иштерге буйруп. Амин, Аллаху акбар. Чыккыча чейин. Болду, тийбегиле, эсеп дебей эле койчу. Сен айткандан кийин биз дагы коясың. Машина чыккыча чейин. Баракелде, баракелде, мынакей Руслан балбан, аман бол, астындагы минген ат. Жаңыл оокаттан Абдылхафиздин До свидания деген аты менен кече дагы барра кылган болот. Чүрөйбүз. Болду, бир тай деген алып келе, бир тайдан. Бир 10 000 дейди, анан тайдан. 10 кетип калды. Келбей атпайбы, бир тайда коербуз келе. 10 000ге бул чалап алып калды. Кийинкиси казасын алып келди. Тай бересиз. Болду. Көрүз. Көрүз. Болду, ыргыт. Токто, эй. Токто. Болду. Төбөлөс 10 000 сарыгым бар, ыргыт. Чыгар. Болду, төбөлөс. Азыр сорунун берем, укам. Чүрөп тур, чүрөп тур, эми качып тургула. Качып тургула, мына токтобойлор, неме кылалы. Токтой, стоп. Коридорго барчабыз, сабыр кылы. Эй, жоктобойлор. Бир бирден кел. Бербе, качай, бербе. Качай. Качты, качып тургула, айланайындар, бир туугандар. Бул жерде список бар, ушуну беле. Өмөр тага, качанбы? Өмөр тага. Болду, даяр тур. Болду. Баракелде, баракелде. Качтырмай ортама ачып. Мындай камерадан аз ашык улак чыгарып алайын. Böyle кичине сабыр кылып туруп, сабыр беребиз. Бер ана. Чыгара албайт, бер ана. Чыгалы бача. Чыгара албайт, машинага такалып калып атасыңар, эй. Ey bol, ey түшүндүрүп айтып койдуңарбы? Кайтып келдим. Ол түшүнүп атабы? Мамышага даяр турабыз, качабыз коридорду. Көбүз, чүнө. Баракелде, баракелде, ылдый кумаррадан жогорку кумаррага алып келген балбан Ош областынын Оокат району. Төлөс айыл өкмөтүнөн чыккан Төлөс балбан. Чүнө. Астындагы миңге Төлөс. Өзү баккан, өзү таптаган Дакан деген аты менен кете бересиң, дуа кыл. 10 000 сом сорунун бар экен. Ортама ачкыла, ортама ачкыла, ат келатат. Качай, ортама ачын. Зорсун Төлөс. Бер. Токто. Качай, качай. Качан калганы? Коридорду бузбай тур. Бербе, бербе, берек айда, берек айда. Бир адам алмаштырып айтты. Жылы. Жыл марата. Качабыз эми, туугандар. Кызмат кылгандарга Алла ыраазы болсун. Ушундай жакшы ниет кылып атасыз, палбандардын дубасын Аллахым сиз кабыл кылсын. Ушу жакшы каалоо тилектердин баарына биз дагы кошулабыз. Аллахым өзү күч кубат берген. Сен болбон. Тилегиңе күч кайтпасын. Азаматсың, Садык болбон, аманбол, Садык болбон, баракелде. Астындагы минген ат Оокатта машина экөөбүздүн Кайсар деген аты каччука мен красавчик деген аты менен мынакей Мухаммади карыга той ээси жоктобой кылып мынантип той берип атат. Кайыш кеттиңиз, конверт, Аллах Таала кадыр баркыңызды бийиктете берсин. Rahmat, hoji og'a. Bular so'ygi bo'lsin. Bundan ham kuchli to'ylar bergan. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Alloh doimo shunday yaxshi to'ylarda birga. Rejaga Асаттын бурулуга окшош го, жүрө. Жөн. Булчу тола болот. Көк белден 91 кыял. Жаның бары кач. Бири кайда? Алып кел, алып кел, алып кел. Чүнө, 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 чүнө. Чүнө. 10 метр, 15 метр калды, чүнө. Тоспа. Буяка чыкпай десек болбойт. Жетелебей, ортодо калыстабай. Бере кайдай. Ол машинага келгилечи. Болду, токтот. Эрака берги машинага. Жетелеп алып келчи. Жетелеп алып кетип калуудатай жылоолаган балбан эй. Бирөөнүн ийгилигине көзүң жетпей не жылоолап атасың? Токтот, айланайын. Болду, токтот. Жүрө, жүрө, Кудай берди. Болду. Сыймак, Сыймак, ыргат, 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 ыргат. Сразу ыргат. КамАЗга ыргат. Молодец. Баракелде, баракелде. Бүгүнкү аламан уланттын Чубат майынан сорун салган палван. Баткен областы, Кадамжай району, Өл-Агыш айылы, Сыймык палван. Сыймык палвандын астындагы минген ат Нурбек Север деген. Нурбек Север деген. Совхоздун Нурбек агабыздын Север деген аты менен Сыймык. По кличке Күрөң аю. Молодец, кубалым. Сыймыктан башкасын чүлдүр. Отанды узунбасын. Кулагы беккенде ширлеп турат. Дайым жакшы. Молодец, Сыймык палван азамат. Совхоздун Нурбек Север деген. Нурбек агабыздын Север менен бир төбөгө чүдө Сыймык. Келиңиздер, аксакалдар, Каримкул ага, чүдө. Тойго келген меймандардан бир ыраазычылык сурап, аксакалдардан бир дуа кылайлык, алды кеттини таштайбыз. Болду, Карим ага, бир ыраазычылык сурап коелук тойго келген. Жанында кеткиле, жашыл формалар. Тогуз кара трибунага чыгышы. Жерде калыстар бар, башкалар бар. Палвандар жүдөйлөр ылдыйга каратып жүдөй. Күпөндөгү аламан улактын башкы байгеси тогуз кара. Тогуз карада аткан октой этиятта ойноп. Этиятта көз тийбесин, этиятта, машалла. Шерали палван качканлары. Равшан, чөнөп кел. Чөнөп кел. Шерали, чыгар. Чыгар, чыгар, чыгар. Палван, чыгар. Молодец, болман экен. Молодец. Куттуктайсыңар. Хач! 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 Судьялар эсепти. Эсеп. Шерали! Чүнө! Судьялар эсепти. Эсеп. Шерали! Чүнө! Шерали! Шерали! Мага токтом чыгарган жериң айда. Эй, палвандар, палванды жаратып коелу. Экини куттуктай беребиз. Шерали, чүнө! Алланын ийгилиги менен бөлүшүп атат. Үсөн Максым, чүнөк Шерали. Баракелде, баракелде. Баракелде, көктөн оройдогу. 4,5 болду, 4,5. Арман жатабыздын менен берген жакшылыкка аш тоюнда. Качабыз. Качабыз. Сүннөт тоюнда алды кетти. Тогуз карага сору салбай балдар Ош областы Арабан району бербей турган жабылакты. Арабан району Гүлбар районунан чыккан балдар Шерали балдар, ат кимдики Шерали? Өзү баккан, өзү таптаган. Миллион менен Шерали келди туулгандар. Ассаламу алейкум. Молодец, болман. Баракелде, Шерали. Бир тай, бир кочкор, бир торпок, үч эчки, 5000, бир ток эчки, бир холодильник, эки комнатный квартира коштор. Молодец. Күлүп жайнап. Шерали. Аламан, баракелде, Шерали балван аралап чапкан, жаш тайына чапкан балван, Гүлбар айынан чыккан Шерали балван. Астындагы миңген өзү баккан, өзү таптаган миллион менен. Баарыңыздар келген адамыңыздар ыраазы болуңуздар. 8 декабрь күнү Кыргыз Атада, 9 декабрь күнү кайра. Гүлбар айынан Шерали. 9 градус. Карматуучунун жардамы менен, көпчүлүктүн жардамы менен таштаган пешенеге. Той кандай болду бүгүнкү той? Жакшы, таштаган үчүн эле эмес, баары жакшы эле болду окшойт, соорундарын жакшы коюп берди, таза коюп берди. Ийгилик ар дайым ушундай ийгиликтерге жетип, бөлөк. Рахмат. Ат карабайыр бекен? Карабайыр чисто. Канча жаш? Кайсы лотто таштадыңыз? Ушул ат да? Миллион. Жаңа өзүм чабып жүргөн баягы Журановдагы мектептин атын алган ошо менен. Миллион менен таштадыңыз. Тогуз карада нелер бар экен, ака? Ай, коркок дейт, дагы жакшы укпадым, дагы нелер бар экен. Ийгилик. Молодец, жалгыз чыкты өзү ушул. Ушул да? Башкабы? Жок, ушунун өзү.